Qancha, ser? Ko'p. Xohlaganingizcha olishingiz mumkin. Mani 530 ming qarzim bor. Oo, demak qarzingiz to'lash uchun olyapsiz shuncha pul. Men olaman 650 ming. Oo, yaxshi. Ko'rib turganinglardek 1 million dollar olib kelindi. Xohlaganinglarcha olishinglar mumkin. Kimda ideya bor? Gapirsanglarchi jim turmasdan. Biz axir jamoamiz. Nima qilamiz? Menimcha o'yinni davom ettirish kerak. Kechirasizlar bola, mani qarzim bor. Shunga Men nima qilay? Mani qarzim bor. 530 ming qarzim bor. Baqirma menga. Har bir otaga ertalabdan kechgacha ishladim. Farzandlarim biror narsaga zor bo'lmasin deb ishladim. Mani oilam bor. Va men har bir ota kabi bolam xonim to'g'izib qo'yishim kerak. Xuddi sizlarga o'xshab. Ishonsanmi? Ishonsanmi? Gapimni sal his qilsanmi? Mani oldimga maqsad qo'ygan narsam bu. La'nati pullar bu. Bu. Men oilamni doim birinchi o'ringa qo'yganman. Bundan hech nimani ustun ko'rmaganman va hozir ham shundoq bo'ladi. Men sizlarni yaxshi ko'raman va hurmat qilaman. Bolalar, men ketaman ko'rsatuvdan.